$2990 ga mexanika Lacetti topib qo'ydim. Mashinani bir ko'ringlar. To'g'ri, yili sal pastroq, 2005-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, ozgincha moy yeyotgan bitta qarat orasida mana shu yerda niyat yo'nalishini ko'rdim. Kraskalari betlarida bor ekan, kelib ko'rib tekshiraverasiz. 2005-yil ekan. Gazi bor. Motor hadovoylarida ish yo'q, shu moyni ko'rsatib yuborsanglar bo'ldi. Omon lekin oyog'iga 4 ta qo'qon diska balon taqib qo'yibdi. Mashinaning orqa holatlari bir tekisda bo'lib turibdi. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman, Telegram kanalimizga har kuni 10-15 talar DM va hamda inomarka mashinalarni qo'yib bormoqdamiz. Bundan ko'p insonning xabar bo'lmagani uchun Telegram kanaliga o'tib olishlarini maslahat beramiz. Salon holatlari mana yomon emas. Xo'p, yurgan pradagi 412 ming ekan. Maytaqon zavodchi ko'rib turibdi. Salonlari yomon emas, gazladi. Orqalarini ko'rsatib o'taylik mana. Yaxshigina. Rasfot mana shunda kosmetikalik joyini ko'rdim. Mashkriloni bitta o'zingiz uchun septirib olsanglar, chokki sastanaga keladi. Mana mashinaning yonboshdan holatlari. Bu mashinamizning ham nomeri Telegram kanalda. Kanalga o'tib podpiska bosib, telefon qilib, baraka olishingiz mumkin. Shoshilinglar. Bundan ham arzonini hech qanday topa olmaysizlar. Chunki bu yo'q narx kanal.